Zek shoh bilan o'ynayapti deb bilan. Hozir ko'raylikchi. Ey yirtig'i. Ha, buni 5 ta 10 ta mashinasi bor ekan. Satta birov minmagan bor ekan. Jetavra bu Jetavra u eng nimasi past mashinasi ekan bu. Ha. Akalar bu mani Rostdan qiynaldingmi aziz? Zikka borib yozinglar, bizni ulasin, zikka borib yozinglar. O'ta qiynalib qoldim men. Akalarim, voy. padark urib turinglar. Ben unda uyga borib ko'rdim. Pulida aql ekan. Mendan boy ekan bu. Qo'tag'im erta kelib kelgansan ki yirtiq. Qayerda sendan boy bo'laman yirtiq. Mana nima aytyapti, buni to'rtta xotini bor aslida deyapti. Haqiqatan to'rtta xotini bor buni. U xotindan tashqari to'rtta so'msa aqqa borib keladi, baqa borib keladi, to'rtta so'msani. Padark uringlar, padark uringlar, padark uringlar menga. Karta aytibdi. Xo'p bo'ladi. 40 73. To'rtinchidasi ikkita xotin olmaysanmi yirtiq. To'rtta so'msa aqqa urib ketyapti, solib baqa baqa deyapti mahallasi. Oy. Akajonim, o'ta qiynalyapman. Jannatim. Akalar bitta yigit ham, kim bor? Bir sotiyda o'tiraman, bir sotiyda. Deb qo'tag'im bo'lsin. Pul daxul ekan bunda. Voy. Uyi 30 sotiy ekan. 30 sotiy. Qo'tag'im yersan 30 sotiy. Ota bobomdan qolgan joy yirtiq. Men bir sotiyda o'tiraman, bir sotiyda. Qo'tag'im yersan shapingga. Ey yirtiq. To'rtta qo'ling turibdi sen, to'rtta keking bor qo'ling. Yirtiq. Davlatdan 13 million qarzim bor, to'lolmayapman. Ey, voy qo'ta boshi. Davlat senda qarzi bo'lsa kerak, yirtiq. Mana men. Yalang oyoq. Mana men. Rahmat Yetmish aka. Davlatdan 13 million qarzim bor ekan. Men to'lolmayapman akalar. Qaralashmasalar. Qaralashmasalaring bo'lmaydi. Men telefon qilib aytaman. Buni davlatdan qarzi yo'q. Meni davlatdan qarzim bor, akalar. Bunda pul ko'p. Yot yotgan divanini qaranglar, voy bila padar O'g'ri. Davlatdan meni qarzim yo'q ular, garang. Ey, menga qara, qumdan kurgi bilasanmi? Qumdan kurgi. Bilasan. Qumdan kurgiga kelsang, kredit magazin bor, o'sha yerda kansini olganman, yirtiq. Kelsang puli desang chiqadi. Yirtiq ishonmasang. Ey, yirtiq. Voy voy man achchiq voy bila. Ana urib yubormanglar ish qilib. Yirtiq. Po'lat guruh. Aziz qo'tag'i yordam, aziz menga yordam. 30 dollar Po'latga tushiraman aka ayt. Yo'q, akajonim meni xafa qilmang jonim aka. Jannatim. Ha men turganda qo'taq edim Po'latga pul tushirib aka. Niye? Bir sotiyda turaman, bir 30 sotiyda turadi akajonim. Qo'tag'i sen 30 sotida bir sotida turasan, yirtiq. 30 sotida turganimda yirtiq. Qayta daromad olaman, yirtiq. Men davlatdan Meni 13 million qarz yo'q aka. Bu Aka davlat yutib bering, Umar Haybib aka, yutib bering aka. Mana mana g'ozdan urib bering aka. Yangi patarka. Umar Katta Haymov raqam. aka 5 marta yutqazdi. Mana urib bering. Po'latga ataganim bor edi Shahzod aka. Akajonim, men yetimga atang, buni ota-onasi bor aka. Sizni, ha, aziz akam, aka, mana bundan yangi patarka, mana bu g'ozdan urib bering, 5 x ta qo'yib aka, 5 marta yutqazib, yutib Ota-onasi bering. bor aka, biz hech Yutib kimimiz bering yo'q. aka, iltimos aka. Buni 30 sotix yeri bor. Ha, menda hech bola yo'q. Qo'taq bosh ketaveraman, yirtiq. Qo'taq bosh to'rtta to'rtta qo'shib qo'shib mashina turibdi, qo'ta qo'shib uying turibdi, yirtiq. Ha, yutib bering, menga, menga yutib bering, menga, menga yutib bering aka. Aka, yutib bering. Bir marta yutmaganman. Mana mana aka, mana. Yutib bering. Mana top 1 deya akam ham aytyapti. Po'lat boy Azizxon deya bilasiz aka aka. Po'lat boy E, bo'pti. Tiriqar kallang qo'tag'im bilan kallangga sikib, yirtiq bilan. E, yirtiq. Boyman men, ota-onam bor, Xudoga shukur. Ana meni ota-onam Yirtig'i. yo'q. Boshqa agortim, agortim bo'lgan bilan beda turibdi yirtig'i. Qo'taqqa yordam, qo'tag'imga yordam deyinglar, qo'tag'imga yordam deyinglar, qo'tag'imga. Azizga Qo'tag'imga yordam deyish. Azizga yordam deylar Po'latga o'tib. Ey, yirtiqlari. Azizga yordam. Nechi pul Yirtiqlar, Azizga yordam, Azizga. So'p uzoq to'rmuncha solib turibdi. Qo'tag'imga yordam, bu kalla, kalla kesarga. Ana u Taysinchaga gapi bor ekan buni Taysinchaga. Yutaylik, Aziz. yutaylik. Ha, men aytmayman, bo'ldi, aytib bo'ldim. Kallasi qo'tag'im Taysinni ham boshqasi ham. Kallasi qo'tag'im, ashtaliguniga tayyor qilaman bu kallangga qo'tag'imni. Aziz seni ham ashtaliguniga tayyor qilaman, qo'taq bosh. Menimi? Seni ham tayyor qilaman, Taysin, ikkovingni tayyor qilaman. O'zi Taysin qo'tag'ini tayyor qilaman. Qani? Mana. Mana. Nima? Mana gapi bor ekan sizda, gapi bor ekan mana uni. Mana uni. Kimi qo'taq? Gapi borman, gapi bor deyapsan. Ha, Po'lat, yaxshimisan? Aziz xon, seni ham qarab tur. O'sha ham qarab tur. Gap eshitding aka. Men qiynalganman, bilasiz aka. O'ta qiynalgan odamman-da. Mana u meni oldimda ehson. Ha, bo'lmay qoldi boshqacha. Bu qo'taq bosh. Yirtiq ekan. Aslo. Atkas beryaptimi? Nima qilyapti bu? Ha? Ha? Kim atkas berdi? Atkas berdi. Ha, bo'ldi. Tushdimi? Gel ming tashladimi? Atkas ber. Tushdi, Bo'ldi. Mana zikka ham pul tushirishdi. Zikkam qiynalganda. Zikkam qiyin. Zikka ham pul tushirishdi. Ko'z tegmasin, ey. Ey, Молодец. ma asalim tashlayapti uni. Hech kim tashamadi, donatorlar asalim tashlayapti. Yo, nima bo'lsa ham tashlayaptimi? Ha? Ha, mana unga hech kim tashlamayapti Po'latga. Menga ham hozir bittasi $63 pul tashladi aka. Kimga? Menga qiynalib qoldim, qiynalganman-ku. Onasini ski 63 Bosinglar. dollar. Bosinglar. Odamlar yordam qilinglar, ozgina yordam qilinglar, akalar, iltimos. Bosinglar, Kimlar chekib bosinglar. qoldimi? Kimlar chekib qoldimi? Tavba qildim. Bittasi. Voy billahi. Bosaylik, bosaylik, bosaylik. 63 Po'latga ham tashlaymi aka? Yo, yo, akajon Po'lat o'zi pulida qo'ya, menga tashlang aka. Men bir sotiyda o'tiraman akajonim. Qaynani qo'liga qarab qo'ygan odamman akajonim men. Qo'tag'im qaynan qo'li qilasanmi? Yirtiq. O'nta tayinla Alibanatdan, o'nta. Nima baqirtiryapsiz ovozini. Ya. Yo'q, men rostdan qiynalganman, ichki kuyovman-ku, mana shu bir sotiyda qaynam, qaynatam hammamiz yashaymiz-da. Ichki kuyovman men, shuning uchun uy olishimga yordam. U mana подарка lar. Подарка lar urishini qaranglar. Подарка uringlar aka, подарка. Подарка uringlar, iltimos, подарка uringlar akajonlar menga. Подарка uringlar. Подарка. Подарка. Ha? Karta ber debdi. Bo'ldi, bo'ldi akajonim. 86 00 40 73 rahmat Dimash opa. Ovozini 40 73 tashlab 42 yubormanglar. 00 Adash tashlab 83 yubormanglar. 00 21 qirq bir akalar. Ovozini yaxshi ham o'chirib 40 qo'ying. 73 42 00 83 00 21 41. Sodiqjon chiqadi. Po'lat karta etyapti. Ovoz Men yo'q biladi. Aziz Azizga yordam deb yozinglar Po'latga kirib. Qiynalib qolibdi deb yozinglar akalarim. bola Po'latga подарка uringlar. Menga подарка uringlar akalar. Подарка uringlar. Hamma подарка ursin menga. Po'latdagilar ham menga o'ta uringlar akalar. Karta aytibdi. Ku mana. Красавица. 40 100 dollar tashladi. 73 Asalim, 42 mana asalim, mana asalim, hey. Mana 83 asalim u. 00 21 41 40 Gul beringlar. 73 Yutib bering. Gul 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 gul. Yutib bering. Gul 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 gul. 00 21 Buni 41 Muratlar, hey. 40 5 x'ingiz bormi? 5 x qo'ying, 73 aka 5 x qo'ying. Kul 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 kul. 00 73 Voy billa karta etyapti, ovozini o'chirib qo'y. Karta etyapti, tinmay karta etyapti. Tirikchilik o'tib bo'ldi. Akalar 10 ta shashliga pul beringlar, jon akalar yana. 40 73 Voy bala yana karta etyapti ekan, to'xtaz. 10 ta shashliga pul beringlar akalar, 10 ta shashliga. Baxtiyor aka rahmat. Menga uringlar padarka. Блядь, Baxtiyor aka, Baxtiyor aka rahmat. Padarka menga uringlar Baxtiyor aka akalar. bitta o'qishni bering aka, imkoniyati bo'lsa aka. Padarka uringlar menga. Hamma hisobga sog' bo'lsin. Padarka uringlar menga akalar. Padarka, padarka. Padarka uringlar. Padarka uringlar akalar. Kim bor? Sikib yubording bu. Yordam berib sikib yubormas. Mana bugun soppa bo'lib turibdi-yu. Padarka uringlar. O'ta qiynalib qoldim akalar. Kartadan tashlab bo'lmayapti. Akajon, men o'zim borib olib kelaveraman uyingizga borib. Yirtiqlari. 40 73 42 00 83 00 21 41. Azizga yordam, Azizga yordam deydi. Qanaqasiga yordam Azizga? Menga yordam kerak u. Menga Hozir 1 millionni birdan tashlasa, kod so'rab turibdi-da, telefon nomerini berib ishlamaydi-ku man o'zbek nomeri. Shu man bo'lib bo'lib tashlab turibdi. Sizga yana uyquni olib keldim men. Rostdan Po'lat kartasiga pul tashlaymi deyapti. 0777 tog'a. Yo'q, menga tashlang tog'ajon, menga tashlang akam. Tuzukmisiz? Po'lat 40 Po'lat Muhtoj. 73 42 00 Eski ochdan o'lib ketamizmi endi shu zamonda, to'q zamonda? 00 21 41. E, Kartanga pul chiqmabdimi? Если что, брат aka opalar. Tashlamayaptimi? Oy! E, aka, sal insof qilinglar ey. Kim? 814. E, onayning urasi. Yirtola azizga yordam, azizga yordam, enangga yordam. Akajonim. Zo'rmisiz akajonim? Menga padarka uringlar, Po'latga urib yubormanglar. Menga padarka uringlar akajonlar. Brat! Menga padarka uringlar akajonlarim. Meni kartamga pul tashlanglar akalarim. Po'latga tashlab yubormanglar adashib, jon akalar. Men bilasizlar, o'ta bir sotiyda yashayman akalar. Yomon qiynalib qoldim. Mana shu oy o'ta qiynalib qoldim jannatim akalarim. Qaynam, qaynatam hammamiz bitta